sendan tutadi, sog'inib yo'lingni kutadi, duosi ko'klarga yetadi. Ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Avaylab tuzatar xatoni, tanitar senga keng dunyoni. Oftobdek issiqdir ruxsori, ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Bag'rida ilmi jo'sh uradi qalbida, yashaydi qadrini kaftida, ustoz yaxshida. Olaylik mo'tabar duolarni, ko'rsatib shogirdlik vafolarni. Bizdan so'rasalar yaxshi deb kimni, ustoz yaxshida. Azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak kam xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Salom aytaylik aziz ustozga, bilim berar u bizga har soatda. Salom sinfimiz, sinfdoshlarim, quvnoq o'tsin bugungi daming. Dina, ayta qol. Ustozim bilimning charog'i, ko'nglimda doim sizning ardog'im. Sabr bilan yo'l ko'rsatgansiz, mehr bilan dillarni bog'lagansiz. Har bir so'zingiz hayot sabog'i, har bir nigohingiz umid chirog'i. Rahmat sizga aziz ustozim, sizga ta'zim mehribon ustozim. Barakalla. Yana kim? Aybek. Asadbek. Yo'ldosh Odilbek. Dastar. Dina. Shohjahon. Sultonlar bo'lsin. Sultan kel. İzzet. Abakan kel. Luna yaşma. İkram. Hello. Так, мы все это пробуем.
Parangiz. Bunyod. Dilnoza. Muflisa. Biggs. Timur. Gel, Azatbek. hech qachon davronlar istiqlol berdi sizga ilm uchun imkonlar, ma'naviyat ma'rifatni ardoqlovchi xush onlar. Xush kelibsiz aziz o'qituvchi yu mehmonlar. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar va qadrli ota-onalar va bugungi kechamizning bosh qahramonlari bo'lgan aziz bitiruvchilar. Bugun biz hammamiz uchun quvonchli, bir oz hayajonli, ayni damda unutilmas bir tong eshigida turibmiz. 4 yil avval qo'llarida daftar, qalblarida katta orzu bilan, yuraklarida katta orzu bilan maktabga ilk bor qadam qo'ygan jajji bolajonlarimiz bugun ilk maktab dargohini, ilk maktab bosqichini yakunlab, katta hayot sari dadil qadam qo'ymoqdalar. Keling ularni bu go'zal yutuqlari bilan samimiy tabriklaymiz. Ijozatingiz bilan sahnamizga 4-G sinf o'quvchilarini taklif qilamiz. Kechamizni ochib berish uchun so'zni maktabimizning direktori
Xudoyberganov Hamid Madetovichga bersak. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, ota-onalar, hurmatli o'quvchilar. Men bugungi 4-G klass sinf o'quvchilari boshlang'ich sinfda tamomlab, yuqori klassga o'tib oldida turgan ekan. Hammangizga bugungi bayrami bitkeruv kechasi qutlug' bo'lsin. O'quvchilarimiz yuqori klasslarda da bir yaxshi baholarga o'qib, tartibli, tarbiyali bo'lib, maktabimizni bitkirib, o'quvlarni davom etib, bir yaxshi o'quvlarga kirib, yaxshi kasblarga elib, ota-onasina bir el xalqqa xizmat etadigan yigit qizlar bo'lib yetishib chiqay. Ömürde Katar'nın aldı bo'lib, hammasi o'zlarining yo'lini topib ketgan. Ota-onasidan mehrimli shafqatli bo'lg'ay, yosh kishiga bir siylashliqli bo'lg'ay. Bir yaxshi insonlar bo'lib yetishib chiqay. Hammamizdan tilagimiz bir maktabning boshchilari bo'lsin, muallimlar bo'lsin, ota-ona bo'lsin, barimiz kichkintoylarimiz bir yaxshi inson bo'lib yetishib, uning tilakdesimiz hammamizda. Bayramlar qutlug' bo'lsin. O'quvlarında tavsiyalar, sizlarga quvonchli kunlarni, baxtli kunlarni sizlar bilan birgalikda ko'raveru nasib etsin. Ve Yulduz qizimizga da rahmet. Milletning eng og'iri maktabda o'z boshlash klasslarda. Maktabga endi kelgan bunday ana kichkintoy bolalarni, qizlarni qabul qilib, qanday darajaga yetkazib, bilim berib, savodli qilib, o'quvni, yozuvni o'rgatib, shunday darajaga kelib o'tir. Yulduz Yumuşlarında tabış, rahmet, ko'plab shogirdlarni tayyorlab, maktabimizdagi oldingi qatordagi ustozlarning biri bo'lib yuravergaysiz. Bayram qutlug' bo'lsin. Keyingi navbatni so'zni maktabimizda o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Bekish va Gulbahor O'razbayevnaga bersak. Assalomu alaykum ustozlar, ota-onalar, o'quvchilarim. Mene bugun 4-G klassning xo'shlashuv bayramına kelib o'tirgan ekanmiz. O'sha bitiruvchilarga hamma vaqtda teringdan sog'lik tilayman. Sol hamma vaqtda beski o'qib, olimpiadalardan o'rin olib, sol maktabning atini danqin chiqaraverin. Har turli ulkan o'quvlarga kirib, maktabimizning mərtəbəsini baland bulduraversin. Hamma vaqtda ularga amallik, teringdan sog'lik, tinchlik, uylarga amanchilik tilayman. Mana Yulduz o'qitib o'tirgan o'quvchilarimizga da hamma shumislarga tavsiya tilayman. Mana o'quvchilarimizning yaxshi ataqlarini eshituv nasib etsin. Rahmat. Yaxshi tilaklar uchun. Bugun maktabimizda quvonch, hayajon va faxr bilan to'lib toshgan unutilmas kundir. Bugun kichkintoylarimiz katta yo'l sari ilk qadamini tashlayotgan, bilim sari yurishdan charchamagan, orzulari osmon va falakdek yuksak bo'lgan 4-sinf bitiruvchilari uchun bayramdir. Bugun ularning ilk bosqichdagi mehnatlari, yutuqlari, ustozlarga bo'lgan mehrlari, do'stliklarining bayramidir. Keling ularni birgalikda eng katta olqishlar bilan tilaymiz. Ularga omad tilaymiz. Bayramimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Keyingi navbatni 4-G sinf o'quvchilari ishtirokida she'rlar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Ko'nglimizda bugun quvonch faxrlar, yuz ko'zlarda shodlik, yurakda faxr, bayram bilan kutib oldik har dilda bugun. Salom aytaylik aziz ustozga, bilim beraru bizga har soatda. Salom sinfimiz, sinfdoshlarim, quvnoq o'tsin bugungi daming. Bugun bizda bayram to'kin va fayzli, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo ravshan, bahoriy tongday ochiq tilamiz. Bayram muborak, mehr bilan sizga salom. Salom sizlarga muhtaram ustozlarimiz, yoritib bergansiz ilm yo'limiz, ota-onajonlar, mehr quchog'i, sizlar bilan to'la shukronlik bog'i. Keyingi navbatni 4-G sinf o'quvchilarining barchasining ishtirokida ustozlarim bor bo'ling qo'shig'i. Bo'ling,
baxtimizga sog' bo'ling, buyuk partaga o'tkazsangiz, kitobga tutar tutqazdingiz, bizga bilim yetkazdingiz, baxtimizga sog' bo'ling, baxtimizga bor bo'ling, ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, shor bo'ling, suyanguchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, shor bo'ling, suyanguchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Mehr suvan ichirdingiz, daftarimiz tekshirdingiz, xato qilsak kechirdingiz, baxtimizga sog' bo'ling, baxtimizga bor bo'ling, ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, shor bo'ling, suyanguchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, shor bo'ling, suyanguchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, shor bo'ling, suyanguchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Ustozlarim bor bo'ling, burgut bo'ling, shor bo'ling, suyanguchi tog' bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling. Mustaqil yurt o'g'il qizlari, yurib yuzi qilmas shirin so'zlari, aqli rosa bilimga tashna, kulib turar charos ko'zlari. Davramizning guli o'zingiz, sayroqi sho'x bulbul so'zingiz, charaqlagan oysiz ham quyosh, olqishlaydi sizni katta yosh deb yana navbatni 4-G sinfning barcha o'g'il bolalari ishtirokida yigitlar raqsiga beramiz. Ayolken güller
Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimda sochilgan boy chechagim. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimda sochilgan boy chechagim. Bu chiroyli aytgulim qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Bu chiroyli aytgulim qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Sochlaringni taraydi shamol suyi, tovoningni o'padi qorlar erib. Sochlaringni taraydi shamol suyi, tovoningni o'padi qorlar erib. Oftob hayron boqadi oy yuzingga, men turibman chorasiz kunday kuyib. Oftob hayron boqadi oy yuzingga, men turibman chorasiz kunday kuyib. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Jamoangga pir bo'lib qo'ysam yorim, g'arib boshim ko'ksingga qo'ysam yorim. Jamoangga pir bo'lib qo'ysam yorim, g'arib boshim ko'ksingga qo'ysam yorim. Qo'limdagi bog'ingdan sen qaraysan, qo'shig'imni erkalab suysan yorim. Qo'limdagi bog'ingdan sen qaraysan, qo'shig'imni erkalab suysan yorim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Keyingi navbatni Yatan 4-G sinf o'quvchilari ishtirokida she'rlar. Maktabimiz direktori Bashir-Bashirimiz ilmlarga mehr tushunchamiz har bir o'quvchiga tayin suyanchoq orzular payoni bayroqdan bayon. Bahor opa nurli misol maktabimizda sizlik rahbar bir baxt bir hol sizga chin yurakdan bildiramiz minnatdorlik fayz u hol. Sizning mehringiz bahor nafasi, siz bergan saboq ilm daryosi, qalbda jaroh hayotda asos gulchehra sizda ustoz. Sizga ta'zim bosh. Ro'za opa, birinchi ustozim, siz ochgansiz ilm nurli yo'lim, o'rgatgansiz harfni, so'zlarni. Yulduzdekni sochgan ustozim, siz o'rgatdingiz bizga sabr ilm. Afyon tilaymiz, bitiruv kuni unutmaymiz aslo mehringizni. O'rgatdingiz daryo tog'ni, yulduz tara yer va bog'ni. Tabiat sirlari siz bayon, rahmat sizga mehribon ustozjon. Dudarlar cholindi, daralar jarang, siz bilan jolali qaror musiqiy rang, mehr bilan o'rgatdingiz sabr va san'at, musiqa darsi hayotga madad.
Ustoz aziz, rasm hayotingizdagi har zarbangiz san'atga berar bag'ishlashi. Rahmat sizga mehr, sabr uchun, ilhomga eltgan kuch uchun. Kelajakda biz ham tasvirlar ila dunyoni burkaymiz. Siz ila yurakdan tilaymiz. Baxt, sog'lik sizga. Doim porlab yuravering do'stlarga. Texnologiya hayotning zamini, siz bilan organik qadrini uchun, rahmat usta bergan saboq uchun, mehnatga oshna qilgan yurak uchun, har bir ishda ko'rinadi mehnatingiz, orzularni bezaydi sabringiz, quvvatingiz. Texnologiya zaminida o'smoqdamiz, siz bilan faxrlanmoqdamiz. Rahmat. Bugun sizlar bilan bayram ichra porlagan yulduzsiz. Yurt kelajaksiz, ko'nglimda nur u izsiz. 4 yil birga o'tdi, har daqiqa, har fasl siz ketasiz, yuragimda qoladi iz u asl. O'qidingiz, yozdingiz, o'rgandingiz sabr ila. Har xavf oldida bo'ldi bir dunyo orzu ila. Endi sizga yo'l ochiq, parvoz qiling baland. Yodda tuting, ustoz doim tilaydi sizga omad. Keyingi navbatni yana 4-G sinf o'quvchilari ijrosida Qoraqalpoqcha raqs. Yana o'quvchilar ishtirokida she'rlar. Ustozim bilimning charog'i, ko'nglimda doim sizning ardog'im, sabr bilan yo'l ko'rsatgansiz, mehr bilan dillarni bog'lagansiz. Har bir so'zingiz hayot sabog'i, har bir nigohingiz umid chirog'i. Rahmat sizga aziz ustozim, sizga ta'zim mehribon ustozim. Учитель наш друг, он рядом всегда поможет, подскажет в любви года. Он знания дарит, свет в жизни, за счет с любовью и сердцем вперед наш ведет. My teacher is kind, my teacher is smart. She teaches with love and speaking from the heart. She helps me to grow, she helps me to see. I'm thankful for her, she believes in me. Ustoz kunda bilan jonni ustoz shirin qaratgansa eritgansiz. Siz sabr, rahmat sizga mehribon ustozjon.
Navbatni o'g'il bolalarimiz ishtirokida Popuriya raqsiga bersak. Navbat yana o'quvchilar ishtirokida she'rlar. Maktab sen bolalik maskanlar, kulgular, o'yinlar ko'p zamoni, darslar, o'yinlar, shodon tanglar sening bag'ringda o'sdik biz. Taxtalar, doskalar do'stimiz edi, o'qituvchim mehribon ustozim edi. Endi katta orzu sari uchamiz, sen bergan saboq bilan faxrlanamiz. Maktabim nur sochgan bilim maskani, har bir devorda qalb maqsadi, ustozlar saboq berar mehr bilan, kelajak boshlanar shu dargohida. Do'stlarim yonimda qator-qator birga o'qib kulardik, har bir dastur yillar o'tar. Aslo unutmasmiz birga. Maktabdagi shirin bolalik aslo unutilmas. Rahmat sizlarga, sizga yuksak hurmat bilan siz bergan saboqni yashaymiz biz doim birlik bilan. Sizning mehnatingiz abadiy unutilmas. Bizni har doim yo'llagan mehringiz bizning eng katta boyligimiz. Ustoz meni o'qitdingiz, har harfni to'g'ri aytdingiz, mehr bilan dars o'tdingiz. Men sizni hurmat qilaman. Chaganda qo'ng'iroq jaranglab, maktab qoladi yurakda. Rahmat sizga ustozim, sizni unutmaymiz hech qachon. Navbatimizda qizlarimiz ishtirokida qozoqcha raqs, Qamajay raqsi. Басында Қамажайдың бір тағы
Aldan keyin sevdiklerim sevdiklerim Aldınsa yollarıgin bağın жүрсе мойнында Үгітім арқадан жүрсе тағын жүрсе Мен бір жылғаның таңда біліп алдына Аманжайдың барып жүрсе Ортамызда төлеген тұрсын зорға ахау Сүріндірме бұл жорға қазған нұрға әгугай тугай Қыз жібекті ойласан мен кетеді ахау Орамалы тұрадай кеші жорға әгугай тугай Ай тусын оңынан жүрсін тусын соңынан Қапас кетсең тым ұзақ тасбой шығар соңынан Қыш дегенді келгенше кел көкпеге енгенше Даяр еді қойайын садыр сарай өзгеше Ай тусын оңынан жүрсін тусын соңынан Қапас кетсең тым ұзақ тасбой шығар соңынан Қыш дегенді келгенше кел көкпеге енгенше Даяр еді қойайын садыр сарай өзгеше Keyingi navbat yana 4-G sinf o'quvchilari ijrosida ruscha Yagada Malenka o'yini. Залетает топ, такая ты грустинка, холодная кальдинка, хлопает глазами лев-прав потолок. Я между малинку, крутит головой, залетает топ, такая ты грустинка, холодная кальдинка, хлопает глазами лев-прав потолок. Номер один, девушка крат, я мужик день.
sabr timsoli. Yuragingiz farzand uchun mehr makoni. Men sizga har doim hamdardman, do'stman. Sizsiz bu yutuqlar bo'lmasdi rostdan. Har bir daftarda, har bir xatoda sizning duoyingiz turardi orada. Sizga bosh egaman, aziz onajonlar, bolam deb yugurgan ulug' yurak aslida. Navbatni barcha o'g'il qizlarimiz ishtirokida onamni eng baxtli ayol qilaman qo'shig'i. Boyiga og'izdan gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari turar yo'l bo'ylab, yuragim to'biga mehrini joylab, hammadan ham ko'proq asrab avaylab, onamni eng baxtli ayol qilaman. Man, hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Xudo xohlasa hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Man, hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Xudo xohlasa hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Tunda ham qalbiga solmaydi quyosh, ko'ziga qayg'udan to'lmasidan yosh. Hayotda men uchun eng yaqin sirdosh, onamni eng baxtli ayol qilaman. Orzular ro'yobin o'zin oqlasa, omadli kunlarim meni yo'qlasa, nasib qilsa bir kun Xudo xohlasa, onamni eng baxtli ayol qilaman. Man, hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Xudo xohlasa hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Man, hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Xudo xohlasa hali man, onamni eng baxtli ayol qilaman. Rahmat. Shu fursatdan foydalanib, men ham orangizda onam o'tiribdi. Onamga dil izhorlarimni, rahmatimni aytsam, mening shu kunga yetishishimga, shu yutuqlarga erishishimga onamning hissasi juda ham katta. Onajon, sizga katta rahmat.
Shu gulni onamga taqdim etsam ijozatingiz bilan. Ofisdan gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on. Endi eng esda qolarli daqiqalarga navbatni bersak, 4-G sinf o'quvchilariga o'zimning sovg'a maqtov yorliqlarini topshirsak. Aziz o'quvchim Qudrat va Dilnoza, sizni boshlang'ich sinfni namunali xulq va a'lo baholarga tugatganingiz bilan tabriklayman. Hayot yo'ling porloq va nurafshon bo'lsin. Sizga eng yutuq bilim cho'qqalarini tilab qoluvchi ustozing. Maqsud va Muxlisa. Baxitov Shohshaxon. O'razaliyev Oybek. Baxtiyorov Asadbek. Jangabayev Izzat. Qo'sbayev Dastan. Bitniyaz Sultonbek. Yuldashev Odilbek. Avizmurodova Dina. Allambergenov Ozodbek. Ubaydullayev Bunyod. Seyitov Amirxon. Yo'ldas Begiz. Kamiljonov Timur. O'rolboyeva Farangiz. Qidirbayev Ikram. Hurmatli o'qituvchilar va aziz mehmonlar, ota-onalar, barchangizni bugungi bayramingiz bilan, bolalaringizning yutuqlari bilan tabriklayman. Bugungi bayramimizga kelib tomosha qilganlaringiz uchun kattakon rahmat. Bugun 4-sinf G sinf o'quvchilarining shu bilan bayram tantanasi yakuniga yetdi. Tabrik aytadigan ota-onalarga so'zni bersak. Assalomu alaykum ustozlar, ota-onalar, ham o'qizlarim. Men bugun 1-klassda bitkirib 4-klassda. Ulkan klasslarga qanot qo'yib atgan ekansizlar, bolalarimiz. O'qimishli, bilimli, merimli yigit qiz bo'lg'ay, yaxshi kunda ko'rib o'tiraveramiz. 1-sinfda o'qitgan ustozlari Yulduz, Gulchehra, Roza, hamma bilim bergan ustozlarga rahmat aytamiz. Kasbimizdan kamal topib yuraversin. Rahmat. Hurmatli ota-onalar, ustozlar, sizga rahmat. O'sha bolalar 4 yoshga bilim berdingiz, shashamasdan sizlarga rahmat aytamiz.
shularni kamolini ko'rib, qiziqlarni ko'rib yurgan jurisi jarq qilsin. Hammangizga rahmat. Aziz o'quvchilarim, sizlarning har bir qadamingiz, har bir yutuqlaringiz biz uchun faxr. Sizlarga kelgusi o'qishlaringizda kattakon omadlar tilab qolaman. Bugungi bayram shu bilan yakuniga yetdi.